Интересный dachani обзор qilib beraman, do'stlar, sizlarga. Mana qaranglar, mana shu yerdan kirar ekansizlar. Mana. A, mashalloh, loviyalar ekib qo'yishibdi. Каркасный. Ko'ryapsizlarmi, landshaft. Landshaft dizayn. Чёткий mi, do'stlar? Qaranglar, dalani ichidan chiqqan tosh bilan yo'lakcha qilishgan ekan. Mana landshaft dizayn bo'yicha. Vau! Просто bombada. Do'stlar, bular qo'shni dehqonlar. Mana qaranglar. Ana, qayerda bor? Shunaqasi. Do'stlar, mana bu gullarni qaranglar. Mana. Zo'r a? Mana qaranglar, man sizlarga yetkazib bera olmayapman-da. Mana orqa tarafiga loviya ekishganda, loviyalar sob yotibdi, do'stlar, salqin qilishga ekishgan. Mana salqingina tapchan kene, вообще zo'r a? O'z qilganmisiz? Ha? O'z qilgan olaveraymi? Вообще chiroyli. Просто mazza. Yonimizda dehqonlar shunaqa ishlar qilishdi. Mana orqasida dehqonchiliklar. Suvlar. Mazzami, do'stlar? Mana ishlash, mana biznes, do'stlar. Ishlayman degan odam hamma joyda joyini topib ishlab ketaveradi. Mana barakasini bersin. Mashalloh. Ana. Ko'rdinglarmi?